Assalomu alaykum hammaga. Cobalt mashinasi yana ekan, hozir bunday muammo bo'lgan. Zamok ishlamaydi. Kalta zamok ishlamay qo'ygan, ichidan sinib ketgan. Keyin o'zining zavodskiy pulti 2016 mashina shunaqa ekan. O'zining zavodskiy pulti ishlamay qo'ygan. Umuman ishlamay qo'ygan, antenna bloki kuygan bo'ladi. O'shaning uchun ishlamay qolaman. Ushlagich, buragichlari ham qimirlab qo'ygan. Hozir bir signalizatsiya o'rnatib beryapmiz, mana. Bizim zavodskiy pultiga o'xshaydigan. Bu signalizatsiya bu. Qulaydi, ochadi, bagaj ochadi, bosib tursa, uni bosib bezukda qulaydi. Emblemalari ham bor ekan orqasida. Buni komplektida hop, mana kolonkasi bor, ulanadigan simlari bor, miyalari bor. Hammasi komplekt bo'ladi. Bu signalizatsiya birovga teginsa, mashina ovoz beradi. Hozir tishini yasatib kelgan ekan egasi. Bittasini 45 ming so'mdan yasatgan ekan. Hozir biz bunu chipiga qo'yib beramiz. Chipiga qo'ygandan keyin bu bilan bemalol zavod bo'ladi hozir. Zajigini ochamiz. Mana zajigini ochyapti, lekin zavod qilmayapti mana. Zavod qilmaydi. Hozir chipini qo'ygandan keyin bemalol zavod bo'ladi. Bunda ketayotgan payti bos tursak, bagaj ham ochadi. Shu tomonlari yaxshi qo'yilgandan keyin. Tayyor bo'lganini ikkinchi yerda qo'yib o'tamiz, ishlatgan holatlarini. Cobalt mashinamiz tayyor bo'ldi. Mana signalizatsiya. Buni shuni ko'rsatgandek. Ikkalovi ham ishlaydi, ikkalovi ham zavod qiladi. Quflaymiz. Mana quflandi. Hamma eshik quflangan. Endi bagajni bosib turamiz. Bagajimiz ochib qo'yadi. Oxirida knopkani bosamiz. Bezukda quflaydi. Bezukda bir marta ochib qo'yadi. Eshik ochilgan payti avarinkalar yonib turadi. 9 marta yonib o'chadi. Endi zavod qilishini tekshiramiz. Chiplarni qo'yib berganmiz. Hop, kalit qilamiz. Zamok yondi. Zavod bo'ldi. Hamma ishlab turibdi. Eshikni yopamiz. Hammasi joy-joyida ishlayapti. O'chiramiz. Yana zavod qilamiz. Endi yaxshi tomoni bosib turamiz bagajda. Bagajimiz ham ochib qo'yildi. Eng zo'r tomoni ana shu. Zavod bo'lgan payti bagajda ochib qo'yadi. Hamma tomon to'liq ishlaydi buni. Quflaydi, ochadi, bagaj ochadi, bezukda quflaydi. Buni narxi hozirgi kundagi narxi 260 ming so'm qilib beryapmiz bo'lish narxini. Ustanovka qilib berish Cobalt mashinasiga 80 ming so'm bo'ladi. Mayda chuda berasizlar, 30 ming so'm atrofida xarajat bo'ladi. Hamma tomoni o'zimizdan chiroyli ustanovka qilinadi. Bunga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa yo shunaqa signalizatsiyalar kerak bo'lsa telefon qilamiz e'tibor uchun. Hammaga rahmat.